Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston buxgalteriyasi uchun 3.0 tahriri bir korxona dasturi foydalanuvchilari. Bugungi video darsimizning mavzusi tugallanmagan ishlab chiqarish inventarizatsiyasi. Hujjat asosan ishlab chiqarishdagi summani podrazdeleniya, nomenklaturniy gruppa va ishlab chiqarish turlariga ajratish uchun ishlatiladi. Hujjatni yaratish uchun производство menyusidagi inventarizatsiya NZP ga kiramiz va hujjatni yaratish uchun soздать tugmasi bosiladi. Birin-ketin ushbu bo'sh maydonlar to'ldiriladi. Bu hujjatni yaratishdan maqsad, agar tashkilotimizda ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatish bo'lgan taqdirda ishlab chiqarish buxgalteriya shotiga, ya'ni 20/10 yoki 23/10 ga yig'ilgan xarajatlarni oyni yopganimizda, ya'ni закрытие месяцda ishlab chiqargan mahsulot yoki ko'rsatilgan xizmatlarni tannarxiga yig'adi. Agar ushbu oyda barcha yig'ilgan xarajatlarni tannarxga borishini xohlamasak, keyingi oylarga o'tkazmoqchi bo'lsak, ushbu hujjatni shakllantirib, keyingi oyga o'tkaziladigan ishlab chiqarish summasi yoziladi. Ushbu ochilgan oynada birin-ketin bo'sh maydonlarni to'ldirib chiqamiz. Nomer qismi o'zi avtomatik ravishda shakllanadi, sana esa kompyuterning sanasi bilan bir xil sanada bo'ladi. Agar xohlasak, sanani qo'lda o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. So'ngra shot satrat qismiga o'tamiz va показать все tugmasini bosamiz. Ushbu bizga chiqqan ro'yxatda faqat 20/10, ya'ni asosiy ishlab chiqarish va 23/10 yordamchi ishlab chiqarish shotlari chiqadi. O'zimizga kerakli buxgalteriya shotini tanlab qo'yishimiz mumkin. So'ngra podrazdeleniya satrat qismiga o'tamiz va показать все tugmasini bosib, ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli podrazdeleniyani tanlab qo'yishimiz mumkin. So'ngra pastki maydonga o'tamiz va добавить tugmasini bosamiz. Добавить tugmasini bosganimizdan so'ng показать все tugmasini bossak, quyidagi nomenklaturniy gruppa ro'yxati chiqadi. Ushbu ro'yxatdan o'zimizga kerakli nomenklaturniy gruppani tanlab qo'yishimiz mumkin. Deylik, ishlab chiqarish nomenklaturniy gruppasi. So'ngra summa qismida ushbu oyda tannarxga berilmaydigan, ya'ni 20/10 da qoladigan summani ko'rsatamiz. Deylik, 5 million so'm. Summa NU qismida налоговый учет, ya'ni soliq hisobi bo'yicha summa yoziladi. Ushbu ma'lumotlarni to'ldirganimizdan so'ng pastdagi kommentariya qismida qanaqadir izohlarimiz bo'ladigan bo'lsa yozib qoldirishimiz mumkin. So'ngra записать, провести закрыть tugmasini bosamiz. Hujjat quyidagi inventarizatsiya NZP hujjatlar qatorida ko'rinadi. Hujjat provodga bermaydi, faqat закрытие месяцda, ya'ni oyni yopganimizda 20/10 da ushbu ko'rsatgan summamiz osilib qoladi.